Bir kishi umrida dengiz ko'rmagan ekan, kema harakatlanganida qo'rqib baqirishni boshlabdi. Hoy deyishsa ham baqirarmish, qo'y deyishsa ham, bo'ldi qil deyishsa ham qul ogohlantirishlarga qaramasdan baqirishni davom ettiribdi. Uni baqir-chaqirdan podshoh behalovat bo'lganini ko'rgan kema xizmatchisi, "Podshohim, ruxsat bersangiz, uni jim qila olaman" debdi. Podshoh juda ham xursand bo'lardim deb javob beribdi. Xizmatchi podshohning ruxsati bilan qulni dengizga tashlab irg'itib yuboribdi. Suzishni bilmagan qul jon holicha yordam so'rab baqirishni boshlabdi, chunki tabiiyki u suzishni bilmas edi. Va bo'ldi yetadi, uni olib chiqinglar degan buyruqdan keyin dono kema xizmatchisining so'ziga binoan qulni qayta kemaga olib chiqishibdi. Qul uni olib chiqqanlarga qayta ta'zim qilarmishda rahmat aytib. Ancha yengil tortib tinchlanganini ko'rgan podshoh